Qachon bo'lsa bir o'lim, ya o'lim ya bir ko'rim, ochil. Ochil. Ochilganda bir gap bor. Ochil. Toshqanday qo'rqib 100 yil yashagandan arslondak yuraklik bir kun yashagan yaxshi. Men endi qo'rqmayman. Jenim bolam, mening yuragim og'ribda turyapti. O'zlari bir tarafga ketgan bo'lsalar, yaxshi bo'lam degan deyman. Qachon nur chechib, otar oltin tap. Otmam dekinda bo'lmag'in hamta. Subhi yordi bu tam. Bari bir o'tar. Turpan kimsi. Yo'l bo'lsin Abdusami aka, Nusrat tilaymiz. Enim Abduxoliq Uyg'ur. Pichonni ammoqchi kammaymiz. Ochil. Nima ochil? Qizilgul ochil. Go'yo u barliq orzu armani va dard hasratini ko'z yeshi bilan namoyon qilmoqchi bo'lgandek tinimsiz yosh to'katdi. Shoir yumshoqqina qo'l yog'liqi bilan uning ko'z yoshlarini surtatdi. Bemorning holi kundan kunga zaiflashmoqda. Shoir kech kunduz degudek uning yenidan ayrilmasdan holidan xabar olmoqda edi. Keyingi kunlarda bemor nima uchundir shoirning qo'lini tutib oladigan va olqiniga beshini qo'yib yetib oladigan bo'ldi. Bu hol bir qancha kun davom qildi. Oyimxonning illiq nafaslari shoirning qo'liga yaqinlik urilib turadi. Bir kechasi tong vaqtida Oyimxonning badani birdilla bo'shab ketdi. Uning nafsi to'xtab qolgan edi. Uyda yig'izar ko'tarildi. Atsi meyit namozi mislisiz cho'ng bo'ldi. Niyozbekning qizi, Abdurahmon Mahsumning kelini, Abduxoliq Uyg'urning rafiqasi Oyimxonning jinoza namoziga yurt xalqi, butun urug' tuqqanlar, yoru birodarlar bo'lib, nihoyatda ko'p odam to'plangan edi. Yuzlagan odamlar kelib, shoir bilan ko'rishadi. Maqsud muhiti, Hisomiddin Zufar qatorliq yaqinlar kelib ko'rishganda, shoirning ko'ngli buzilib, o'zini tutib ololmay qoldi. Sabr qiling. Bizdagi nodonlik, xurofotliklar siz bilan bizni yana ko'p qitim jigarlarimizni xun qilib, qon yig'latadi, dedi Maqsudboy shoirning qo'lini ching siqib. Shoirning vujudi nodonlikqa, xurofotlikqa qarshi g'azab bilan o'rtanmoqda edi. Shu topda uningga nisbatan yer jahon ostin-ustun bo'lib, dal-daraxtlar ko'mtirilib, uy makonlar o'ngtay-to'ngtay bo'lib o'tadi. Yekteklarga o'ralgan sallilik yuzlagan minglagan odamlar go'yo olvundek pilildab ko'ngilni g'ash qiladi. Ularning radsiz cho'lchaq sepidan xurofotlik, nodonlikning chang to'zonlari ko'tarilib, ko'ngilni oynatadi. Abduxoliq Uyg'urning nazarida xurofotlik go'yo vahshiy eyiq bo'lib, uchirg'anli odamlarni tishlab nobud qilyotadi. Xurofotlik go'yo dahshatlik ajdaho. U butun yezi sahra, kentlarni yalmab ketayotadi yoki o't purkib ko'ydirib xarob qilyotadi. Xurofotlik go'yo bir ofat, go'yo bir vabo. Butun shahar rayonlarni xonavayron qilyotadi. Namoz o'qilib, tavut uzab mingan chaqda shoir o'zini xelili tutib olgan edi. Xurofotlikning ochiq alamlari ichida o'zini yo'qotib qo'ygandan ko'ra, o'z beshiga kelgan dard alamni kuchga aylantirib, xurofotlikdan iborat bu yovuz eyiqqa, bu vahshiy ajdahoga, rahimsiz vabo ofatga qarshi keskin kurash qilish lozimligini u cho'nqur tunib yetgan edi. 18-bob. Yulduzlar ko'chib turdi. Tavutlar uzab turdi. Kunlar, yillar bir-birini qo'g'ilishib o'tib turdi. O'tgan ishlar
o'tgan kunlar hashpash deguchi xiyolga aylanib, astin ko'tarilib turdi. O'yinning qiziqi kaynida degandek, yana yangi qiziqishlar paydo bo'lib, odamni o'ziga tortib turdi. Yangi ish, yangi mashg'ulotlar o'z zaruriyati, o'z sur'ati bilan kishilarni oldirash qo'ylariga silib, o'tganni aslaydigan hafsalasini qo'ymaydi. Kishilik hayot ana shunda qiziqchilik, oldirashlik ichida davom qiladi. O'lganning orqasidan o'lgili bo'lmaydi. Agar onam o'ldi deb bolasi, bolam o'ldi deb onasi o'ladigan bo'lsa, dunyoda odam qolamdi. Odamsiz dunyoning qiziqi bo'lamdi. Qiziqi bo'lgan taqdirda uningdan kim huzurlanadi? Mana, kecha ko'chgan yulduzlarning o't quyruqi texi o'chmayla, amdili uzigan meyitning hozisi tugar tugumayla, jamiyatda bir yangi naqshi paydo bo'ldi. Naqshining eti ochil. Bu nima degan sho'x, nima degan yiqimliq naqshi ha? Ochil degan so'z-chu. Bu so'z nima degan jonliq, nima degan jarangliq ha? Gul ochil, baxtim ochil, yarim ochil, maktab ochil, dog'dam yo'l ochil. Har qanday orzu istaklarga mos keldi. Yasha deganga o'xshash quloqqa xush yoqadi. Bu naqshi paydo bo'libla qaynoq shaharlarni, poyonsiz yezi sahrolarni, yop-yeshil qirdalalarni bahor optipidek qoplab ketdi. Agar dunyo odamsiz bo'lsa, ochilni kim paydo qiladi? Kimlar aytadi, kimlar huzurlanadi deysiz? Uning beyitlaricha nima degan ta'sirlik, nima degan ommabop ha? 5-6 zamon bo'ldi ochil. Olam cho'gilay deydi ochil. Yurakdagi zardob suv ochil, gul ochil. Qong'i o'rgilay deydi ochil. Ochil, ochilmisang gul qayda ochil. Beyitning o'zigu xalq ichidagi beyit. Undaqda ohang nadan keldi? Qandoq paydo bo'ldi? Bu taraflarni belgili bo'lmaydi. Kishilarga kim o'rgatdi? O'rgatgan kishini mutopqili bo'lmaydi. Ammo bu naqshining qeriyosh ayolning hammasi biladi. Hatto ushaq bolalarmu ochil gul ochil deb churuqlashadi. Bu naqsha 1930-yili atiyozda paydo bo'ldi. Bahorda jahonning hamma yerini yeshil qoplaganga o'xshash bu naqsha hamma yerda avj oldi. Cho'ng kichik hammaylan zo'r ishtiyoq bilan jo'shqinlik aytib Onunga to'salg'ulik qilg'uvchilar chiqdi. Imom mazillar naqshi degan azozul shaytonning sadosi. Azon ovozini besib ketdi. Bu yaxshi ish emas deb qarshi chiqdi. Harakatlar qildi. To'xtingizlar, birdan ta'xir qilingizlar. Ikki eg'iz so'z bor edi. Dedi mazin xubtandan yongan jamoatning oldini to'sib. Jamoat to'xtagandan keyin imom so'z qildi. Hozir nagili bo'lsaq ochil. Cho'nglarning og'zidimi ochil, balalarning og'zidimi ochil. Nima degan to'la ochil bu? Nimani ochmoqchi? Ayollarning chumpardisini ochmoqchimi? O'ylab ko'ringizlar. Bu yaxshi ish emas. Bu bir shumliq, mash'umliq. Naqshi degan Azazulning ovozi. Uni aytish shaytonning ishi. Biz musulmon bandalar azon ovozini anglasaqlik kifoya. Qiziqqan bir so'pi qizib ketganidan o'zini tutib ololmay, imomning so'zi oxirlashmayla varqirab so'zlashga boshladi. Balangning o'ynashiga ba qozonning qaynashiga deydigan bir gap bor. Hozir nim bala bo'ldi. Balalarning tili ochil deb chiqadigan bo'ldi. Shumliqni tilavatidi. Bu yaxshilikning alomati emas. Buningga yo'l qo'ymaslik kerak. Har kim o'z bolalariga ega bo'lsin. Ochil degan balalarning tilini kesib etish kerak. So'pi ochiqida titrab ketib, qilayotgan so'zini yo'qitib qo'ydi. Agar undaq bo'lmagan bo'lsa, u yana nimalarni darkin tang? Uning titrab turgan qalpuklaridan, yuz terilarining zahar qaynayotgandek lip-lip qilishlaridan ochil naqshisiga jon jahli bilan qarshi turdiganligi ko'rinib turadi. Ishtlar qava veridu, karvon keti veridu degandek, undaqlarning qarshi turishi bilan bu naqsh to'xtab qolgani yo'q. Balki texmi umumlashib avj olgan edi.
ochil degan so'z yopil degan so'zdan jarangliq ham urg'uliq bo'lganligi uchun kishilar qalbidan cho'nqur o'rin olgan edi. Qorong'ulikdan yo'ruqlikning, o'limdan ko'rimning, yo'qol degandan yasha deganning yaqinlik bo'lganligini tushundigan har qanday odam ochilni zuq sho'q bilan aytadi. Aytgan siri ko'ngli echilib, parishonlikqa tarig'andek, pixoni chiqib, kayfi ko'tarilgandek, ruhi urg'ub tetiklashib qolgandek his qiladi. Ochil, ochil, gul ochil. Pa, bu nima degan jaranglik? Nima degan jo'shqin naqshi bu? Yuraklarni titirtdi. Jahonni larziga keltirdi. U go'yo bir nari. Go'yo dengiz shavquni, davr sadosi, xalq ovozi, dedi shoir hayajonlanib. U hayajonini besib ololmay u yoqdan bu yoqqa mang'atdi. Shu yillarda xalqning orzu armonlari, dard alamlari bilan chambarchas bog'langan bu naqshining ajoyib yiqimliq sadolariga quloq soladi. Gohi o'zi aytib hozirlanadi. Naqshining mo'ngluq kuylaridan ta'sirlanib titrab ketadi. Naqshiga singan sirliq his tuyg'ulardan vujudi larziga kelib dengizdek to'lqinlanadi. Dengiz qaynamlaridek o'rkashlaydi. Havodagi lochindak parvoz qiladi. Bu nari? Har qanday yurakni titirtalaydigan, har qanday kishini hayajonlantirib, vujudiga kuch beg'ishlaydigan, uyqudan uyg'otalaydigan qudratli nari. Tekst yezishim kerak albatta. Shoir qo'liga qalam oldi. Oldida oq qog'oz turadi. Bu qog'oz go'yo lashkarsiz janggoh edi. Bu yerda bir maydon jang qilish kerak. Shoir nari tortdi. Ochil, ochil deb to'ldi. Bir tarafdan nayzi qilich o'ynatdi. Shovqin ko'tarildi. Heylili jimjitlik hukm surgan oppoq jonsiz maydonni bir pastala ajoyib surlik shovqin suran qopladi. Ijodiy mehnat o'zining sehrlik qudratini namoyon qilgan edi. Jang qizidi. G'albi ustiga g'albi qozonilgan jang eng yuqori pallaga ko'tarilib oxirlashmoqda. Kishining ruhini urg'itadigan, odamni hayajonlantiradigan, xushal qiladigan jangovar marsh sadosi butun maydonni, butkul vodini qoplamoqda edi. Shoir shu kechasi qandoq tong otganligini to'ymayli qolgan edi. U nihoyatda oz uxlagan bo'lsa-mu, lekin saharda o'rindan tetik turdida, oldirab nashta qilib maktabga bordi. Maktab hovlisida Letip apandi shoirni qizg'in qarshi oldi. Ochilg'i tekst yozib keldim, dedi shoir salom berishning o'rniga va darhol yonchuqidan tekst yozilgan qog'ozni elib uningga sundi. Letip apandi tekstga ko'z yugurgandan keyin, barakalloh, yaxshi yozilibdi. Endi bu naqshiga jon kiradigan bo'ldi. O'quvchilarga o'gitayli, hozirla o'gitayli, dedi hayajonlangan holda. Ondan shoirni boshlab sinfga akirdi. 30 dak o'quvchi o'z o'qituvchilariga talmirib qarab o'ltirishadi. Chavak, chavakchilinglar. Abduxoliq Uyg'ur ochilg'i tekst yozib kelibdi. Tabriklanglar, dedi Letip apandi o'quvchilarga xitob qilib va o'zi boshlamchilik bilan chavak chaldi. Sinfda zich o'ltirishgan o'quvchilar hayajonlangan holda chavaklar chelib, qizg'in tantaniga cho'mdi. Oldi bilan men bir o'qib beray, dedi Letip apandi chavak oxirlashgan paytni qo'ldan bermay. Chavak ovozi besiqqandan keyin tekstni bir qitim o'qib, o'quvchilarga anglatgan Letip apandi eng oxirida, daftar qalaminglarni tayyor qilinglar. Men boshdan doskaga yozaman. Sizlar oldi bilan daftaringlarga ko'chirib olinglar. Ondan o'rganamiz. O'quvchilar yana bir qitim chavak chelib tantana qilishdi. Ondan Letip apandi tekstni oldirmasdan husnxat bilan doskaga yozishga kirishdi. Ochil. Gülüm ochilay deydi, ochil. Boshqa sanjilay deydi, ochil. Bu gulning yurak o'ti, ochil, gul ochil. Tanga yomishay deydi, ochil. Ochil, ochilmisan gul qayda, ochil. Gülüm manga naz qilur, ochil. Kulib meni maz qilur, ochil.
Gül qadrini bilmaysan, ochil, gül ochil. Zemistonni yoz qilur, ochil. Ochil, ochilmisan gül qayda, ochil. Gül dardida xun bo'ldik, ochil. Tugmanlarda un bo'ldik, ochil. Qo'rqinchingdan qattiq tosh, ochil, gül ochil. Birlashalmay qun bo'ldik, ochil. Ochil, ochilg'anda bir gappa, ochil. Yosh tolibla uxlashma, ochil. Gül yo'lida putlashma, ochil. Bu gül uchun jon pida, ochil, gül ochil. Har qadamingga ming tilla, ochil. Ochil, ochilmisan gül qayda, ochil. G'ayrat gülüm ochil g'il, ochil. Himmat gülüm ochil g'il, ochil. Bu gül uchun bersam jon, ochil, gül ochil. Qachon bo'lsa bir o'lim, ya o'lim ya bir ko'rim, ochil. Ochil, ochilg'anda bir gappa, ochil. Tekst yezilib bo'lgandan keyin o'quvchilarga o'rgatish boshlandi. Hammaga tonish bo'lgan ohangga yangi tekst o'ng'ayli o'zlashdi. Ochil naqshisiga yangi boshdan jon kirdi. Bir turkum yosh avlodlarning zil va jaronliq ovozida hayvatlik va yiqimliq yangirgan naqshi sadosi sinib ishchini larziga keltirgandan tashqari atrofdagi muhitni titratgan edi. Qon tomirga singib ketish xususiyatiga ega xalq tilida yozilgan bu tekst yosh o'quvchilarning zehniga o'ng'ayli o'rnashgan va ular orqali xalq ichiga texmu tez, texmu keng tarqalgan edi. 19-bob. Odatda shoirning hujrasiga ko'p kirmaydigan Qiyumbek bugun bir xushxabar yetkazish zaruriyatidan kirib, akisining uxlayotganligini ko'rdi. Qo'lida qalam, ko'ksida takiya, dum yotgan peti uxlab qolgan shoirning oldida bir varaq qog'oz turadi. Qiyumbek qog'ozni ehtiyot bilan elib, uningga ko'z yugurdi. Qog'ozda 2 qurli xat bor edi. Manga kelgan dard alam kelsa edi tog' boshiga. Yanjilib ketgan bo'ladi soy eqinning toshiga. Qiyumbek Nastavini o'qib bo'lib shoirga qaradi. Uning gavdasi go'yo cheksiz ig'ir dard alam ostida yanjilib ketgandek ko'rindi. Shu kunlarda Abduxoliq Uyg'urning beshidagi g'am qayg'ularni mo'ljarligisiz ig'ir deyishga bo'ladi. Chunki u o'z hayotida tunji qitim pok muhabbatini beg'ishlagan so'yimlik rafiqasi Oyimxondan ayrilgan edi. Ikki dunyolik hamroh bo'lishgan yoshlarga nisbatan aytganda, bu ayrilishni haqiqatan ko'tirgusiz ig'ir dard hisoblashga bo'ladi. Lekin bu dardni umumiy dard alamning bir qismi deb taniydigan shoirning asosiy dardi xalqning beshidagi kulbat, jaholat, nodonlik, xurofotlik, ma'rifatsizliklardan iborat edi. Shoir mushu dardlarning ostida yonjilib yotadi. Shoir o'z dardini qog'oz yuziga to'kmoqchi bo'lgan bo'lishi mumkin. Afsus, she'rning oxiri chiqmagan. Qiyumbek oksining holiga echingan holda ulug' kichiktinib orqasiga burilay deb turishiga shoir qimirladi. Uyg'ondingmi? Qiyumbekning ovozini anglagan shoir shu olli beshini ko'tarib qaradi. Bir xush xabar yetkazay deb kirib edim. Qiyumbek shundoq dedi-da, bir qadam yiqilib, qo'lidagi qog'ozni yerga qo'ydi. Shoir xuddi xush xabarni oldin bilib olmoqchi bo'lgandek, uning ko'ziga qadilib qolgan edi. Qiyumbek shoirni ancha intizor qilmasdan so'zga kirishdi. Aka, qumulliqlar uyg'onibdi. Inqilob boshlanibdi. Nima? Inqilob? Qachon? Qandoq boshlanibdi? Nadan anglading? Kimdan anglading? Xushalliqidan vujudi dengiz suyidek jo'shqinlangan shoir savol deganni usti-ustiga yog'dirib-atdi. Osmon Shanyoni tuniydigansan. Qashqarlik Osmon Shanyomi? Ha, tuniyman. Bu xabarni shu odam yetkazib kelibdi. Inqilob. Nima degan yaxshi xush xabar bu? O'z og'izdan angladingmi? Qachon ko'rishding? O'zim ko'rmadim, lekin
o kishining o'z og'zidan anglaganlardan angladim. Ishonchlik. Bozordami shu parang qumulliqlar qo'zg'ilib taqi chiqib olgan ekan. Liu Sijang degan odam ularning orqasidan taqi askar avatibdi. Tog'liqlar taqi pishiq bo'lgandan keyin chiqqan askarlarni tog' ichida aylantirib yurib adabini beribdi. Shuning bilan bu ish cho'nglab rasmiy urushga aylanibdi. Oxir eg'iz opdi-da. Oxir qandoq bo'lib ketdi? Qandoq bo'lmoqchi? O'rmonga o't tutashgandek hamma yerga o't ketidi. Kishining ko'nglida bir xil xushlik paydo bo'lsa, xuddi odamning ichiga o't kirib olgandek har jihatdan o'z ifodasini ko'rsatmay qolmaydi. Shoir xuddi shunga o'xshash Qiyumbekdan olgan xush xabarni olli kimlarga yetkazib xush qilish uchun oldirib, issiq yel qochlangan chardek jim turolmay qoldi. U oldi bilan bu xush xabarni Hisomiddin Zuparga yetkazmoqchi bo'lib, hovlisiga kirganda Osmon Shangyu shu yerda edi. Shoirni ko'rgan sahibxona mehmonxonadan chiqib qizg'in qarshi oldi. Dal vaqtida keldingiz. Osmon Shangyon bizga qumulda boshlangan qo'zg'olon to'g'risida xush xabar aytibdi. Sizning xush xabar yetkazganingizga ko'p rahmat. Dedi shoir Osmon Shangyonning oldiga berib, qo'lini ching siqib turib. Osmon Shangyu baslik odam edi. Kichigidan tortib karvonchilik bilan o'tgan bu odamning o'ngi qaramtul ko'rinadi. Qari kayk saqili chiroyiga texamu yarashgan edi. Uning kichikini ko'zlaridan o'z ishiga nihoyatda puxta. Gap so'zlaridan ishlarni atrofliq ko'zitadigan. Ko'rgan bilganni esida puxta saqlaydigan ishchi daryo odam ekanligi chiqib turadi. U bu qitim Qumulga Hisomiddin boyning melini kira qilib ketgan edi. U qaytib kelibla molni o'z joyiga salomat yetkazganligini ma'lum qilgach, salomga kelib, Qumul qo'zg'oloni to'g'risidagi xush xabarni so'zlab berib o'tadi. Xo'sh, so'zingizni davomlashtiring. Ishning beshi qandoq boshlangan? Ishning tegi-taktini men to'liq bilib ketammidim. Kishilarning gapiga qaraganda, qo'zg'olonning ko'tarilishiga butunlay hukumat sabablik. Nimishqa desak, Qumulda askar bak chiqqan. Eshak qancha, yig'ir shuncha degandek, askar ko'p bo'lgan yerda olvon silihmi ko'p bo'ladi. Bu ishlarga sabr qilolmay tursa, ba'zi askar boshliqlari musulmonlarning qizlarini olamiz deb zo'rlik qilib turibdi. Masalan, To'xulu chasida turishlik askar boshlig'i Jankajan degan badbaxt singan neniga shukr qilmay bir odamning qizini olaman deb zo'rlik qilishga boshlabdi. Qo'zg'olon mana shuningdan boshlangan gap. Kajang degini chazi boshlig'i degan so'z. Xanzuchida cha degan xatni ka debmi o'qiydi. Qizni berayli desa, musulmonchilikka to'g'ri kelmagan. Bermayli desa, Jankajan zo'rlik qilgan. Bu orliqda nurg'un g'ulg'uli qo'zg'ilib ketgandan keyin bu ishqa Solih Dorg'a degan odam orilishidi. U odamning Jankajan deganga kuchlik adovati bor ekan to'q. Shu qishliqi Solih Dorg'a qishliq un tatib 10 necha to'gida taqa akitib olsa, To'xulu chasidigilar uning to'gilarini to'sib, sen bu unni tashqi Mong'oliyaga olib atkashchilik qilmoqchimi degan bahona bilan tortib olganning ustiga Solih Dorg'ani qamoqqa oldirib, nurg'un jarimani qo'ygan ekan. Solih Dorg'a jarimani pullarni to'lab qamoqdan chiqib, jozdikilardan intiqom ilish ko'ydi yurgan kunlarda to'y masalasi chiqdi. Shuning bilan bu odam bu ishga aralashib, o'z ichida maslahatni pishirib olgandan keyin qizni to'y qilib bermoqchi bo'ldi. To'y kunini bekitib, Jankajangni musulmonlarning to'y rasmiyatlarini o'tashga ma'qul keltirdi. Shunda qilib, to'yni cho'ng qildi. Qoida bo'yicha Jankajang qiz bilan ko'rishish uchun hujra uyga kirganda, hujra uyda qizchi yasinib olgan bir yigit uni qamollab tutibli joylab tashlaydi. Tashqirdagi yigitlarmi ziyofat uyida haroq-sharob ichayotgan 32 askarning qurol-yaroqlarini tortib olib, bir nima qochirmasdan joylab tashlaydi. Qo'zg'olon mana shundoq boshlangan. Shamol chiqmasa daraxt lingshimagandek bir sabab bo'lmasa hali qo'zg'olandi. Shoir o'z hayojonini besib ololmay so'z aralab qo'ydi. Dal shu so'zning ustiga Letib Apandi, Akbar xonlar kirib keldi. Ularmu Osmon Shangyonning keyingi so'zlarini ko'ngil qo'yib anglashdi. Bu to'g'rida bo'lingan muhokamalarga fikr qatnashtirdi. Ko'pchilik uzun paranglashdi. 1931-yili mart oylarida yuz bergan Qumul voqeasi haqidagi parang aprelning boshlarida Turpan, Pichan, To'qsun nahiyalariga keng tarqalgan edi. Bozor rastillarida, yezi sahrolarda, etizliqlarda,
jama masjidlarda, mahalla uylarda qumul dehqonlar qo'zg'oloni to'g'risidagi gap so'zlar dengizdek chayqaladi. Ular yana xalq ichida yangi mazmunlar bilan beyib avij oladi. Kishilarni ruhlantirib qo'zg'atadi. Shuningdek, g'oyat tez sur'atda janubiy va shimoliy Shinjong taraflarga ketadi. Qumul tarafdan oyog'i uzilmay kelayotgan Harvikash, eshakchi va to'gi karvonlari yangi xabarlarni elib keladi. Bu xabarlarga intayin qiziqqan xalq navoda biror yangi xabar anglayolmagan bo'lsa, havo rayoga qarab bo'lsa-mu, har xil farazlarni qilishib, g'ulg'uli qilishadi. Qumul tarafning osmonida bulut yoki tuman ko'rinsa, Qumul tog'larida qattiq jang bo'layotgan o'xshaydi desa, to'pi yoqqandek hodisa ko'rinsa, qon to'kilayotgan o'xshaydi deyishadi. Hatto oq qushqash churuqlisimu shuningga yo'lab, qushqashlarning vechirlashqiniga qaraganda bir gap bor deyishib, urush vahimasi paydo qiladi. Yana bir tarafdan xalq ichida ochil naqsi ilgirkidan necha hassa ortiq shovqullab avij elib ketdi. Qayerga borsa ochil. Kimningla og'ziga qarasa ochil gul ochil. Hatto ochilning ko'pligidan chechilib qolgan bir sapra qeri ochil, sepilning darvozalari yo'g'on ochil. Gunduxonalarning eshiklari ochil. Kang tasha yo'llari ochil. Bo'lmasa nimasi ochil? deb ta'ni qilgan edi. Darvaqa, bu naqsha 1931-yillardan boshlab qo'zg'atg'ich qudratga ega ijtimoiy kayfiyatga aylangan edi. Hamma odam bu naqshini ixtiyorsiz holda zo'qlanib aytadi. Kim aytgan bo'lsa, shu odam o'zini go'yo kuch-qudratga to'lgan arslondek his qilib, qandoqdir shiddatli jang maydoniga qarab ketayotgandek bo'ladi. Butun yurtqa toshqin suvdek yamirab ketgan bu xil kayfiyatdan hokimiyat beshidagilar xotirjam bo'lolmay, qo'ldan keladigan har qanday vositalardan foydalanib, uni besish va cheklashga urinadi. Bir juma kunlikin shahar aholilari u yer bu yerda xuddi magnitga chaplashgan temir parchalaridek hujmaklashib, hukumat tarafdan chaplangan e'lon buyruqlarni o'qishga boshladi. Ba'zilar bevosita o'zlari o'qib oladi. Savodsizlar boshqalarga o'qitib anglaydi. Butun taxta samon qog'ozga qo'mish qalam bilan yo'g'on qilib yozilgan e'lonlar o'z mazmuni bilan kishilarni jalb qilgan edi. Kimdir biri buyruqni o'llik o'qishga boshladi. Buyruq. Shu to'g'rida buyruq tushirdimki, bu yaqindan anglasam, fuqarolar ichida Qumul tarafda bir ansizlik tug'ilganmikin deydigan xotirjamsizlik paydo bo'pti. Fuqarolar undaq eg'va o'sak so'zlarga hargiz ishonmasin. Hukumatga ishonsin. Qumul tarafda hech qanday ansizlik chiqqan yo'q. Ba'zi joylarda bir qancha qaroqchi paydo bo'lgan bo'lsa-mu, vaqtida ujuqtirib tashlandi. Hukumat degan qattiq tosh. O'g'ri qaroqchi deganlar tuxum. Toshqi tuxum qandoqmi tankilalisin. Menki ambal yurtga kuyinib, shundoq buyruq qilamanki, har bir fuqaro buyruqimni jon dili bilan qabul qilsin. Buningga hargiz xiloflik qilmasin. Birinchi, hamma odam xotirjam bo'lib, o'z o'qitini qilsin. Ikkinchi, fitna fasod, eg'vo so'zlarga ishonmasin. Uchinchi, bundan keyin fuqarolar bashlab o'nlab bir yerga jamlanmasin. To'rtinchi, ochil degan naqsha qat'iy aytilmasin. Beshinchi, Qumul tarafdan kelgan odamlar ta'qib qilinsin. Kimki undaq fitna eg'vo tarqatsa, hukumatga betaxir ma'lum qilinsin. Yuqorqi buyruqim asli ching tutilib, uningga shartsiz amal qilinsin. Navoda kimdikim buyruqimga amal qilmasa, hargiz afu qilinmaydi. Qattiq jazolanadi. Ambal, Mingoning 20-yili 5-oy. Buyruqning mazmunidan xabardor bo'lganlar ortiq so'z qilmasdan qo'shilmasini turgan payti ketib qoladi. Bir to'p kishi andili kelsa, ikkinchi bir to'p kishilar kelib ko'radi. Shu kuni kechgacha, hatto bir qancha kungacha bu ish shu taqlidda takrorlandi. Kishilar e'lonni o'qib bo'lib o'z uylariga yetguncha bozordan yana bir muncha xabarlarni anglashadi. Tog'liqlar toqi chiqib olsa, biri 100 ga tetadi ekan. Tog'liqlar boshqa otadi ekan, cheriklar toshqa. Tog'liqlar lodonda 500 cherikning birini qochirmasdan so'qib tashlabdi.
Bu xabarlarning kuchi e'lonlarning kuchidan jiq ustun turadi. Shunga o'xil e'lonlarning hech qancha roli bo'lmaydi. Xalq o'qib, anglab bo'lgandan keyinla miqida kulib qo'yadi xolos. Og'riqni yoshirsang o'lim oshkora degandek, hukumat doiralari qumul qo'zg'oloniga doir xabarlarni butun kuch bilan cheklashga urinsa-mu, ammo hukumatning Urumchi atrofi va Janubiy Shinjong taraflardan harbiy kuch ajratib, qumul tarafga yo'lga silayotganligi hamma ishni oshkorlab qo'yadi. Yoz oylari Turpan, Ko'chung, Pichan yo'llarida cheriklar kech-kunduz degudek uzilmasdan o'tib turadi. Bosh ko'zlarini chang to'zon bosgan piyoda askarlar 9 otar yoki yalong otar degandek uzun ham eg'ir qurollarni ko'tarib shahar va o'tanglardan o'tganda aholilar yo'l yaqinlariga chiqib ularni ko'zdan kechiradi. Ba'zi cheriklarning yanida apyun chekadigan uzun g'ong'zimi bo'ladi. Bundaqlarni ko'rgan xalq shu alla masxira qilib, bular ikki xil qurol bilan mengibdi. Pulvasi uchib ketadigan apyun kashlar. Darvaqa, shu yillardagi cheriklarning tangdan to'lisi apyun chekadiganlar bo'lib, yodon g'uluqidan pulvasi uchib ketadigandek ovora ko'rinadi. Uning ustiga ular toki qo'milg'ichi piyoda kelganlikdan yo'l azobida herib charchab, putlarini yo'tkiyolmay qoladi. Ularning o'q-dora, qozon qo'mishlarini va boshqa kuda ko'rpa yuk toqlarini elib yuradigan o'nlab ot harvlarmi billili keladi. Otliq askarlar zambirakchi qismlarmi kelib turadi. Mundaq zo'r harbiy qo'shinlarni kutib olish, ta'minlash masalasida butun yurt titrab ketadi. Har kuni yuzlagan dehqonlar yezidan shaharga o'tin samon, yem xashak to'shishga majbur qilinadi. Yuzlagan dehqonlar o'tang manzillarga oziq to'lik to'shishga haydaladi. To'xu, tuxumlarni yurtdan yig'ib oladi. O'nlagan navoiylar non yiqib ulgurtishga majbur qilinadi. Buningdan tashqari xalqqa har xil xarajat seliqi selinadi. Bu ishlar tasavvurimizdagidek o'z yo'li bilan o'rindalmasdan, balki bek yoylarning qamchi o'ynatib, zulm selishi bilan o'rindaladi. Bu urush sharoitida paydo bo'lgan jabr zulm bo'lib, har qanday kishini jinidan jaq to'yg'izgan edi. Shu vajdan dehqonlarning hukumatga bo'lgan noroziligi kuchayib, qarshiligi hassilab oshadi. Va qumul dehqonlar qo'zg'oloniga bo'lgan hesdashligi kuchayib, zolimlarning zulmidan qutulish orzulari ulg'ayadi. 20-bob. Dangdangning qavoqxonasi bugun oqshommi oldingi kunlardagiga o'xshashla ishcharman chekarmanlar bilan liq to'lgan edi. Aroqning qonsiq bo'si, tamakining ochiq isi bilan to'lgan bu uy, garchi ishga o'ringa chiqsham yiqilgan bo'lsa-mu, yanada gunga edi. Kan ustiga to'xtatilgan jo'zini cho'rdab o'ltirgan 5-6 kishi parang chaqchaqlar ichida ulpatlashmoqda edi. Ha, qani ko'pchilik, hammamiz quritib ichimiz. Dab varqiridi, ulardan biri qo'liga romkini elib. Kimki ishmaydigan bo'lsa, o'zni men baytal deb e'lon qilib, aramizdan chiqib ketsin. O'zni o'g'il bola deb hisoblaganlar ichimiz, to'nglab ichimiz, putlab ichimiz. Akam bugun qimorda ufti, hammangni mehmon qilaman. Bugun ravrus ishidigan kun. Biz hozir yiqilsang yulmaydigan, o'lsang to'lmaydigan, bos kamasning yo'liga ketyapmiz. Bugun oqshom ishvog'inimiz g'animat. Atiganlikka tatar deb bir kanay chalsam, hammang miltiqingni o'shnanga ortib qumulga qarab mangsan. Lekin hammangning oldida yana men kanay chepmanman. Qumulliqlarni bizni saqlayotdi deydi. Lekin ular mauni ichibat deb menga o'xshash ko'ngil izdamaydi. Ular o'zni ko'rsatmasdan, yiroqda turibla, toshqa otmasdan, yakson boshqa otidi. Shuning uchun bugun oqshom hammang ravrus ich. Bugun ba, at yo'qchimi? Bo'ldi, ortiq gap qilmayman. Hammang ichsan, qani xo'sh. Uning so'zi tugash bilanla jo'za atrofida o'ltirganlar haroqni tang ichib payzi qilishdi. Ondan romkalarni dumko'm turib, ichida biror qatra haroq qolmaganligini namoyon qilishdi. Paygoda tam yoqilitib qo'yilgan uzunchoq o'rindiqda o'ltirgan 3 kishi ularga qo'shilmaydi. Buningga qaraganda ular boshqa qismning cheriklaridek qiladi. Jo'za atrofida o'ltirganlar Oqsu tarafdan kelganlar bo'lib, qumul dehqonlar qo'zg'oloni bostirish uchun ketyapti. Yo'lni piyoda besib kelganligi uchun
Turpanda bir hafta to'xtab dam olgan bu cheriklar timsiqlab yurib Dangdangning qavoqxonasini topgan va bu yerda payz qilib haroq ichishgan edi. Dal shu chaqda qavoqxonaga yangi bir xaridor paydo bo'ldi. U boshqalarga o'xshash maydasini kerib erkin mengib kirmasdan xuddi odamning soyisiga o'xshash g'ippiri kirib uzunchoq o'rindiqning ishik tarafdagi bo'ling'i taqshay deb qolgan uchiga qo'ngini orancha ilib xuddi hozir uchib ketadigan to'nqog'idek engishib jim o'ltirib oldi. Uning mundoq apchil kirganligini hech kim sezmadi. Hatto xo'jayin Dangdangmi ko'rmay qolgan edi. Uning ko'rmagani yaxshi bo'ldi. Agar ko'rib qolgan bo'lsa, uningga yomon ko'zi bilan ochiq qo'ymaygan bo'ladi. Bu kim? Bu qadar e'tiborsiz ham Dangdangni bezor qilgan xaridor zodi kim? Bu Ro'zi Mulla edi. Shu kunlarda u Dangdangga bo'g'zig'icha qarzga bo'g'ilib, ishkisar haroq setib elib ichkudek holi qolmagan bo'lsa-mu, qavoqxonaga kelish odatini tashlamagan edi. Shunga u har oqshimi kelib turadi. Har qaytim kelganda ishik to'ydi xuduksirab yoki tamtirab fursat kutib turadi. Qachon o'ziga ap fursat tug'ilsa, shu zamon qavoqxonaga g'ippidi kirib oladi. Bugun oqshom Dangdang chiroq to'yida bir xaridordan pul elayotgan fursatda kirib olgan Ro'zi Mulla o'rindiqning uchida go'yo yerga suvdek singib ketishni o'ylayotgandek engishib o'ltirdi. Atrofga qarag'usi keladi, lekin jur'at qilolmaydi. U chidam g'ayrat bilan fursat kutadi. Ushtumtut taroq-turuq ovoz chiqib qolsa yoki o'lpatlashayotganlar bir-birini chaqirishga to'g'ri kelib etini otamasdan hay deb chaqirib qolsa, shundoq chaqlarda u cho'chigan qiyofatda beshini ko'taratdi-da, ovoz chiqqan tarafga qaragan bo'lib, uy ichidagi ahvollarga oncha-muncha sapsilib oladi. Bu uning keyingi kunlardagi amaliy ahvoli. Shuningdek, qavoqxonada o'ltirib, oshqan-toshqan haroqlar bilan og'zini namdab elish uchun topgan o'nimlik usuli edi. Qavoqxonada qo'li ochiq sehiy kishilar tepilmay qoladimi yoki ichib tanshilib, endi issa eg'ir ketidigini o'ziga ma'lum bo'lganlardan bir ishki romka haroq eshib qolmaydi degili bo'ladimi? Ro'zi Mulla o'ylagandek sehiylar yoki haroqi eshib qolg'uvchilar har oqshimi chiqib qoladi. Shundaqlardan biri navoda qichqirib, "Ma, mauni ishchivat" deydigan bo'lsa, u egisining xabrikini yutib o'rgangan kuchukdek etilib berib romkini oladi-da, oshqan haroq bilan og'zini namdab oladi.